assalomu alaykum qalaysizlar yaxshimisizlar mana yopiq gruppamizdagi birinchi blok testni yechimini boshlaymiz mana shu koddagi mana to'rtta to'qqiz qirq to'qqiz kodidagi variantni yechimini boshlaymiz demak tinchlikdagi massasi m bo'lgan zarracha deb qo'yibdi mana tinchlikdagi massani o'zi m deb qo'yibdi mana m nol deganimiz o'zi m tinchlikdagi massa m nol deb belgilanardi bizda to'g'rimi endi bunga qarang zarrani kinetik energiyasi nol butun besh m kvadrat bo'la oladimi deyapti shunga erishishi mumkinmi mü, deyapti ya'ni kinetik energiya ye kinetik teng nol butun o'ndan besh nol butun o'ndan besh m kvadrat bo'la oladimi deyapti mana qarang tinchlikdagi massa m bu yerda ham mana tinchlikdagi massa turibdi tushunarlimi endi diqqat qilamiz shunday <laughs> bo'lishi uchun qanday tezlikda harakatlanish kerak masalan masalani shunday ishlaymiz mana tezligini topib ko'ramiz qandaydir tezlikda harakatlansa shunday kinetik energiyaga erishishi mumkinmi mü? shuni ko'ramiz bo'ldi demak o'zi e energiyani nisbiylik nazariyasi bo'yicha hisoblaganda energiya qanday o'zgarardi e teng e nol taqsim ildiz ostida bir minus v kvadrat taqsim s kvadrat endi bu yerda mana ye bu e degan narsa nima narsa edi bu o'sha zarrachani yorug'lik tezligiga yaqin tezlikda harakatlanayotgan zarrachani umumiy energiyasi ya'ni to'liq energiyasi to'liq energiya degani tinchlikdagi energiya bilan kinetik energiyani yig'indisi bu ko'pchilik shu joyiga ahamiyat bermaydi shuning uchun ta'kidlab aytyapman mana ye, ye kinetik plyus ye nol degan narsa bu bu ham teng bo'lyapti mana ye nol ye nol taqsim ildiz osti bir minus v kvadrat taqsim s kvadrat bo'lyapti endi nima qilamiz endi mana bu ye 0 degan narsa nima degani mana kinetik energiya bor tinchlikdagi energiyasi har qanday massaga ega bo'lgan jism zarracha zarrachanimi tinchlikdagi energiyasi mana ye 0 teng m 0 s kvadrat energiyaga ega bo'ladi tushunarlimi m 0 degani bu tinchlikdagi massa degani tinchlikdagi massani bizga m deb bergan bo'ldi yani. tamom ya'ni bu zarrachaning tinchlikdagi massasi de m deb qo'yibdi m s kvadrat energiyaga ega deb yozsam bo'ladi to'g'rimi ana demak y kinetikni o'rniga buni ye nolni o'rniga buni qo'yamiz hisoblaymiz v ni topamiz demak y kinetik 0.5 butun m s kvadrat ye nol m s kvadratni o'zi qo'shsam 1.5 1.5 m 0 e s kvadrat m s kvadrat deyik teng bu yoqda ye nolni o'rniga m kvadratni o'zini qo'yamiz mana m s kvadrat taqsim ildiz osti bir minus v kvadrat taqsim s kvadrat mana m s kvadratlar ketdi buyoqda 1.5, bu buyoqda ildizda bir narsalar yotibdi kvadratga ko'tariyuoraman kvadratga ko'tarsam mana bunga s kvadratdan maxraj bersam s kvadrat minus v kvadrat s kvadratni o'zi tepaga chiqadi to'g'rimi ildizdan chiqardim hammasini mana qarang bir yarimni kvadrati ikki butun yigirma besh teng mana bunga mahraj berdib s kvadrat minus b kvadrat qoldi va mahrajida s kvadrat edi tepaga chiqib ketdi s kvadrat bo'ldi buyoqqa o'tkazaman ikki butun yigirma besh s kvadrat minus ikki butun yigirma besh v kvadrat teng s kvadrat bo'ldi uni u yoqqa buni bu yoqqa o'tkazaman bir butun yigirma besh s kvadrat teng ikki butun yigirma besh v kvadrat bo'ldi yani. mana endi ikki tarafdan ildiz olishim kerak buni qisqartirishim kerak mana bu e, ikkalasini ham nol butun yigirma beshga qisqartiraylik bo'ladimi bir butun yigirma beshni butu nol yigirma beshga bo'lsak besh bo'ladi to'g'rimi besh s kvadrat teng 2.25 yigirma beshni bo'lsak nechi bo'ladi hozir man bu shunday 2.25 butun yigirma besh bo'lingan nol teng to'qqiz bo'larkan demak 9. v kvadrat bo'ldi endi v ni topsam v teng ildiz olib yboraman ikki tomonidan ildiz osti besh taqsim uch s bo'ladi mana demak agar zarracha mana shu tezlikda harakatlanayotgan bo'lsa uni kinetik energiyasi shunaqa nol butun besh mz kvadrat bo'lar ekan <laughs> bu yerda mana s javobga to'g'ri kelyapti o'ttiz ikki keyingisiga o'tdik o'ttiz ikki birinchi nuqtaviy zaryad koordinata boshida tinch turibdi deyapti birinchi nuqtaviy zaryad koordinata boshida tinch turibdi ikkinchi nuqtaviy zaryad x teng nol butun bir plyus nol butun o'nda ikki t kvadrat qonuniyat bo'yicha harakatlanyapti deydi kuzatish boshlangandan so'ng ikki sekund o'tgach ularning o'zaro ta'sir kuchi necha marta kamayadi deyapti de. ularni o'zaro ta'sir kuchi necha marta kamayadi t teng ikki sekunddan keyin mana birinchi zarra mana x o'qini chizadigan bo'lsam x o'qi koordinata boshi mana shu yerda bo'lsa masalan birinchi zarra mana shu nol nuqtada turibdi birinchi zarra shu yerda turibdi buni zaryadi qubir deb olay masalan endi ikkinchi zarra qayerda turibdi ikkinchi zarra mana bunaqa qonuniyat bilan buna harakatlanyapti deyapti boshlanish koordinatasi nima nol butun bir demak u biz kuzatishni boshlagan paytda koordinata boshidan nol butun o'nda bir metr masofada turgan buni r deb belgilayman boshida shunaqa tushunarlimi Çün, keyin bu harakatlanyapti bu biz ya'ni kuzatishni boshlagan paytda u zarra ikkinchi zarracha bu yerda turuvdi bu holatda mana bu q ikki deb qo'yaman q ikki bu holatda qanday kuch bilan ta'sirlashadi f bir teng ko q bir q ikki taqsim r er kvadrat bo'ladi mana shuni er r1 deb yozay r1 er kvadrat bo'ladi to'g'rimi ana endi hu 2 sekunddan keyin bu qayerga boradi koordinatasini top topa olamanmi T tni o'rniga 2 ni qo'ysam bo'ldi x teng nol butun bir plyus nol kvadrati 4. 4 ni 0.2 ga ko'paytirsam nima bo'ladi 0.8. buni qo'shsam 0.9 bo'ladi mana 0.9 metr endi u mana koordinata boshidan nol to'qqiz metr masofaga borgan ekan u ikkinchi holatda mana ikkinchi holatda zarracha mana bu yerda mana ya'ni bu yoqqa qarab harakatlanib ketyapti o'sha şey yoqqaligini qayerdan bildik chunki x t ortganida ortyaptida mana demak x o'qib bo'ylab harakatlangan bu tushunarlimi demak mana qarang bu yoqqa ketdi mana koordinata boshidan qayerda r ikki masofada o'sha r er ikki masofamiz mana nol to'qqiz metr chiqdi mana demak keyingi holatda de nol to'qqiz metr uzoqdi boshida nol butun bir metr edi tushunarlimi endi f ikkini yozaman f ikki teng k q bir q ikki taqsin r ikkini kvadrat bo'ldi mana bu k q bir q ikki ikkalasida ham teng tenglab bo'ladi mana f bir ko'paygan r er bir bo'ladi mana bu k kou bir qu ikkini topsam r birni kvadrati teng bo'ladi f ikki ko'paygan r er ikkini kvadrati bo'ladi mana tenglashtirib yubordim bir biru ikkilarni ikkalasidan top bo'ldi xohlasangiz nisbat oling farqi yo'q bu narsani ho'p demak f bir kuch necha marta kamayadimi ortadimi deb qo'ydim kamayadi degan ekan demak bo'ldi hozir biza f ikkini topamiz xullas muammo hal bo'ladi f bir ko'paygan r birni kvadrati nima bo'ladi r birni kvadrati nol butun birning kvadrati bo'ladi nol butun yuzdan bir bo'ladi teng f ikki ko'paygan mana bu nol butun sakson bir bo'ladi to'g'rimi bo'ldi mana f ikkini topsak f ikki teng f bir taqsim sakson bir mana sakson bir marta kamayar ekan ikkinchi holatdagi o'zaro ta'sir kuchi man doskani o'chirib olaman pauza qilib ho'pmi ho'p, hop demak davom etamiz o'ttiz uchinchi masala mesele. yaxshi masala ekan ko'pchilik shunaqa optik masalalarda qiynalib qoladi fokus masofasi mana yigirma besh santimetr bo'lgan fokus masofasi yigirma besh santimetr yupqa yig'uvchi linza deyapti bosh optik o'qqa parallel bo'lgan nur dastasi o'n santimetr diametrli deyapti shunda radiusi o'sha nurni radiusida nur shunaqa kelyapti besh santimetr bo'ladi shunda to'g'rimi diametri o'n santimetr bo'lsa agar nur linzada linzadan o'tgach yani a linzadan o'tgach undan el masofadagi ekranda mana el masofadagi ekranda s teng o'n sakkiz butun yetmish besh santimetr kvadrat yuzali yorug'doq hosil qilayotgan bo'lsa elni qiymatini aniqlang pini ushtib oling ekran linzaning orqa fokusidan keyin qo'yilgan nima degani keyingi fokusidan keyin qo'yilgan bo'ldi ho'p tushunarli Xo'p, demak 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 nima edi u bizga kerak p ni 3 deb olgani bo'ldi endi chizmani chizamiz masalan ishlaymiz L ni topish kerak mana chizma mana. yig'uvchi linza turibdi va bu yoqdan o'sha yig'uvchi linzaga mana optik o'pni chizib olay mana bosh optik o'q mana fokus masofalarni ham qo'yib olamiz fokus bu yoqda ham fokus endi ekran deyapti fokus masofadan u yoqqa qo'yilgan deyapti tushunarlimi ya'ni fokus masofadan keyin qo'yilgan deyaptida mana mana bu ekran mana tushunarlimi bu yerdan nur o'tmaydi bu yerga tushadi xolos o'tib ketmaydi endi bu yerda mana mana bunday ishlar bo'lyapti mana qarang radiusi besh santimetrli nima tushyapti nur mana shunaqa silindrik ko'rinishda tushyaptida mana tushunarlimi silindrik ko'rinishda nur tushunib hqo'yibi fonarikni yoqsangiz yoyilib ketadiku konussimon bo'lib u konusimon emas to'g'ri tushib turibdi -tü. tushunarlimi dumaloq bo'lib mana shu yerda mana shunday mana unday qilib ko'rsatib beraman mana shunday bo'lib ketyapti mana radiusi mana shu yer <laughs> r <laughs> tushunarlimi gga o'xshab qoldik biz endi demak mana nur tushdi va nima bo'ladi mana bu yerdagi nur bu yoqqa qarab sinib ketadi fokusdan o'tib bu yerga keladi bu yoqdan kelayotgan nur mana bu yoqdan fokusdan o'tib bu yoqqa kelib qoladi to'g'rimi endi ekranda hosil bo'layotgan mana shu ekranda hosil bo'layotgan dog' deyapti tushunarlimi buni nimasi anvisi oti nima edi mana shu yuzasi s yes. mana bunga teng ekan mana o'n sakkiz butun yetmish besh dumaloq qilib tushirsak u yoqda ham dumaloq hosil bo'ladimi doiraviy shaklda to'g'rimi endi shuni yuzasidan foydalanib man bu yerda qanday radiusli doira hosil bo'lishini bilib olsam bo'ladi ya'ni es teng pi r kvadrat deyman pi r k kvadrat deyman chunki er degani bu yerda buni radiusi r x tushunarmi ana shunaqa endi mana bu masofa el mana mana shu masofani man topishim kerak mana shu el masofani tushunarlimi <laughs> fokus masofa bor mana buni topsam bo'ldi ustiga qo'shib qo'yaman tamom mana shu yerni x masofa deb belgilayman mana mana bu yerni tushunarlimi bu yer fokus masofaga teng o'zi l deganimiz demak l deganimiz fokus masofa plyus x ga teng ekan foks masofa bor man ni topsam bo'ldi deydiku tushunarlimi mana fokus masofa tsndi bo'ldi hech qanday muammoli joyi yo'q endi qarang x ni qanday topamiz mana mana bu burchak bilan bu burchak teng bo'ladi bu burchak bilan bu burchak hammasi teng o'ziui hamma burchak ya'ni alfa burchak bu yer ham alfa burchak endi mana bu r ni mana shu fokus masofaga nisbat mana bu yer ham r bo'ladi to'g'rimi mana r bo'lgandan keyin demak r ni fokus masofaga nisbati nima bo'ladi Ha, ana tangens alfa bo'ladi mana R ni f ga nisbat tushundingizmi ana endi bu yoqdan Rx ni ga nisbati nima bo'ladi mana qarshidagi katetni yopishgan katetga nisbati. yana tangensmi yana tangens alfa tangens alfa o'shalarni tenglaymiz tangens alfalarni mana Rx ni x ga nisbati Rx taqsim x tushunarlimi mana shu tenglikdan biz ixni topsak bo'ldi A erxni mana bu yerdan topamiz mana. Rx deganimiz teng bo'ladi ildiz s taqsim piga is o'n sakkizu yetmish besh pini uchni olddeb qo'yibdi o'n sakkizu yetmish beshni uchga bo'lamizda keyin ildiz chiqaramiz o'n sakkiz butun yetmish beshni bo'lamiz uchga oltiyu yigirma besh ekan nima chiqadi ikki yarimmi bu ikki yarim ekan ix santimetrda bu chunki santimetr kvadratieda ana bu yerda santimetr chiqadi ildizdan chiqqandan keyin demak mana xni topadigan bo'lsak x teng nima bo'ldi f ko'paygan er x taqsim r bo'ldi ko'rdizlarmi qiyin masala emasmikan o'zi ko'rinishidan vajohatli bo'lib yeyman deydigan masalaga o'xshab ko'rinadi lekin o'zi yuvoshgina ko'rdinizmi hop demak f ko'paygan er x taqsim r bo'ldi f deganimiz santimetrdayigirma de 25. ko'paygan r x ikki yarim taqsim radius 5 santimetr ana yigirma beshni beshga bo'lsak besh beshni ikki yarimga ko'paytirsam o'n ikki yarim santimetr bo'ladi endi qarang anavi l masofa nimaga teng edi ef plyus xga f yigirma besh plyus o'n ikki yarim teng o'ttiz yetti butun o'nda besh santimetr bo'ladi tamom ko'rdingizmi jimib qoldi bechora pag'la paqir s javob o'ttiz to'rt bu og'zaki ekan mayli quyida keltirilgan fikrlarni ichida to'g'risini toping deb qo'yibdi biz birdan boshlab hammasini tahlil qilib chiqamiz maylimi jismning og'irligi va jismning og'irlik kuchi ikkalasi bir xil kattalik debdi bo'lmagan gap ikkalasi bir xil emas uni og'irlik bo'lak narsa og'irlik kuchi вбhе bo'lak narsa og'irlik nima edi og'irlik jismning o'smaga yoki tenisga beradigan ta'siri edi masalan mj plyus a mj minus a bo'lishi mumkin tinch turgan bo'lsa yani, mg bo'lishi mumkin og'irlik to'g'rimi ana mj plyus mv kvadrat taqsim er bo'lishi mumkin og'irlik va hokazo demak og'irlik kuchi esa jismni yerga tomon tortuvchi kuch u bo'ldi tamom tamam. yerga tortuvchi kuch emj bo'ladida yerda atrofida yuribdimi qanday bo'lsa ham og'irlik kuchi qanday harakat qilsa ham boyagi jism og'irlik kuchi mjliiha bo'ladi to'g'rimi tamom ya'ni og'irlik o'zgaradi og'irlik kuchi shu yerni ichida yuribdimi yerni atrofidami bo'ldi u tepaga chiqsa j o'zgarsa o'zgarishi mumkin demak ikkinchi birinchi demak qotti ekan jismning og'irligi og'irlik kuchi emas ha bu to'g'ri mana lekin uning son qiymati og'irlik kuchining son qiymatiga teng debt yo'q har doim ham teng emas tinch tursak mana tinch tursam og'irlik kuchim emj bo'ladi mana bu polni bosayotgan kuchim ham emj bo'ladi tushunarlimi agar man tezlanish bilan bunday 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 qilib tursam mana polni qattiqroq bosam mana keskin to'xtaganimda to'g'rimi ana og'irlik ya'ni polni bosadigan kuchim ortdimi okay og'irlik kuchi og'irlikka teng emas lekin manai yer o'sha mg bilan tortaveradi lekin man polni qattiqroq bosyapman mana bunday qilgan to'g'rimi hana ho'p demak har doim ham teng bo'lmaydi ikkinchi ham xato uchinchi jismning og'irligi og'irlik kuchi emas lekin uning son qiymati og'irlik kuchining son qiymatiga har doim ham teng bo'lmaydi ana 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 mana bu to'g'ri har doim ham teng bo'lmaydi uch to'g'ri ekan to'rtinchi oxirgisi uch to'g'ri b javob endi uni ham tahlil qilib qo'yaylik jismning og'irligi og'irlik kuchi emas lekin son qiymati og'irlik kuchining son qiymatiga hech qachon teng bo'lmaydi hech qachon teng bo'lmaydi teng bo'ladigan holat bor boya aytdikku tinch tursam mg kuch bilan bosaman polni og'irlik kuchim ham mg bo'ladi tamom tushunarlimi bo'ldi tamom teng ham bo'ladi va tengmay bo'lmaydigan holatlar ham bo'ladi og'irlik bilan og'irlik kuchi ho'p o'ttiz besh keyingisi o'ttiz besh mana chizmali formula masala ekan mana sterjen bor ekan ro bir va ro ikki zichlikli ikkita sterjenni biriktirib qo'yibdi mana buni uzunligi elk bir ekan zishligi robir ekan ey shuni tepaga yozveray robir mana buni zishligi ro ikki ekan uzunligi ellikki ekan endi berayotgan savolga qarang mana shu sistemani og'irlik markazi deydi mana sistemani og'irlik markazi mana bu birikkan joyi borku ikkalasini ikkala sterjenni birikkan joyidan qancha masofada yotadi deyapti savolga qarang mayli demak agar mana buni og'irlik kuchi katta bo'lsa og'irlik markazi buyoroqqa siljigan bo'ladi mana to'g'rimi mana bu yerdan m ikki j deyman mana bu yoqdan m bir j deyman agar buni og'irlik kuchi katta bo'lsa o'rtadan bu yoqqa siljigan bo'ladi to'g'rimi endi qayoqqa siljiganini bizga ahamiyati yo'q oxirida baribir modul qilib qo'yaveramiz tushunarlimi biz endi shartli ravishda bu yog'ini og'irlik kuchi katta deb tasavvur qilaylik yoki bo'lmasam bu yog'ini zichligi katta deb tasavvur qilaylik demak mana shu yerga siljidi deylik mayli mayli mana shu yerda og'irlik markazi deylik mana tushunarlimi mana shu yerga tayanch qo'ysam og'irlik markaziga tinch turadi to'g'rimi mana endi man topishim kerak mana bu yoqqa yozaylik mana shu masofani mana mana shu siljigan masofani topishim kerak x ni tushunarlimi mana shu yerga tayanch qo'ysam nima bo'lib turibdi muvozanatda turibdi tamom mana bu yerga birikkan joyi bu birikkan joyi ikkita nimani sterjenni endi qarang momentlari teng bo'lsa bo'ldi to'g'rimi buni hosil qilayotgan momenti bilan buni hosil qilayotgan momenti teng bo'lsa sistema muvozanatda turadi boshqa muammo yo'q demak endi buni momenti mayli m bir teng m ikki bo'lishi kerak uni ham yozaylik m bir momentni bu hosil qiladi mbir j degan kuch hosil qiladi qanday yelkasi qanday bo'ladi mana qarang bu matohni og'irlik markazi mana shu uzunlikning yarmida yotgan bo'ladi to'g'rimi chunki zichligi bir xil o'zgarmas hamma joyda zichligi bir xil demak o'rtasida yotadi demak mana bu masofa l taqsim ikki bo'ladi el bir taqsim ikki va mana bu kerak menga. chunki kuch chizig'idan aylanish o'qigacha bo'lgan masofani olishim kerak mana bu aylanish o'qi mana mana shu nuqta atrofida aylanadi to'g'rimi mana kuch chizig'idan aylanish o'qigacha bo'lgan masofa L1 taqsim ikki plus x ana L1 taqsim ikki plyus x bo'larekan mana buni nimasi yelkasi endi teng bo'lyapti bu ham teng endi bu kuch momentni m ikki j degan kuch hosil qiladi qanday yelkada mana uzunligi el bo'lsa el taqsim ikki buyog'i ham el taqsim ikki bo'ladi to'g'rimi ya'ni el taqsim ikki el taqsim ikki endi bu masofa kerak emas manga mana bu kerak mana tushunarlimi mana kuch chizig'idan aylanish o'qigacha bo'lgan masofa mana shu masofa kerak mana kuch chizig'idan aylanish o'qigacha bo'lgan masofa tushunarlimi endi mana shu mana bu el taqsim ikki bu x l taqsim x ni ayirib tashlasam mana bu masofa kelib chiqadi bo'ldi demak bu yerda de l 2 taqsim ikki minus xs bo'lar ekan bu yerda plus, u yerda minus bo'lib qoldi tushunarlimi endi mana shu x ni topishim kerak to'g'rimi bo'ldi topsak topamiz hozir qisqartirib yuboraylik kerak emas ekan endi yana bitta ish qilib olaylik keyin qavzni ochamiz maylimi m 1 degani ro v bo'ladi to'g'rimi ya'ni ro 1 ko'paygan v bir deyishim kerak ya'ni hajmini yozishim kerak hajmi nimaga teng s ko'paygan l ga. to'g'rimi s ko'paygan l1 mi? hajmi ya'ni asosini yuzasini uzunligiga ko'paytirsam bo'ldi kelib chiqadi ko'paygan el bir taqsim ikki plyus x teng m ning o'rniga ham qo'yaman m 2 ning o'rniga ro 2 ko'paygan v deyishim kerak edi v hajmi s asos ko'paygan ellkikki bo'ladi ikkalasini ham ana asos yuzalari bir xil bo'lgani uchun bularni ham qisqartirib yuboraman ikki taqsim ikki minus x tushunarlimi bo'ldi muammo hal почти deyarli hal bo'ldi ro bir el birni el bir taqsim ikkiga ko'paytirsam nima bo'ladi ro bir el bir kvadrat taqsim 2 bo'ladi to'g'rimi ana endi ro bir el birni ksga ham ko'paytirishim kerak plyus iks ko'paygan ro 1 l1 teng ro l2 ni mana bunga ko'paytirsam ro 2 l2 kvadrat taqsim 2, to'g'rimi minus l2 ni x ga ko'paytirsam x ko'paygan ro 2 l2 tushundingizmi mana endi mana bu xadni bu yoqqa o'tkazaman va mana bu yerdagi x bor bu yerda ham x bor mana qavsdan tashqariga chiqaraman x qavsdan ichiga olaman ro bir el bir plyus ro ikki el ikki oky teng mana bu narsani u yoqqa o'tkazib yuboraman bu turibdi mana bu yoqda ro ikki el ikki kvadrat taqsim ikki minus nima bo'ladi umumiy mahraj mahraj bir xilku bir xil yozaveringa bo'ladimi rozimisizlar bu yoqqa o'tkazib minus ro bir el bir kvadrat bo'ldi endi mana shu yerga man modul qo'yib qo'yaman nima uchun qo'yaman nima uchun man chunki shartli ravishda bu yoqni zisligi katta deb oldim to'g'rimi endi unday bo'lmasligi mumkin bu buyoqniki katta bo'lishi mumkin shuning uchun o'zimni himoya qilib qo'yish uchun va agar bu yog'iniki katta bo'lsa javob manfiy chiqib qolmasligi uchun nima qilamiz mana bu yerga modul qo'yib qo'yamiz tushunarlimi agar ro bir katta bo'lsa bu общий ko'paytma katta bo'lsa nima bo'ladi bu yoqqa siljib qolgan bo'ladi tushunarlimi shuning uchun mana shunaqa ishni qilamiz taqsim ikkisi bor mana umumiy xni topadigan bo'lsak ik, x teng ro ikki l ikki kvadrat minus ro bir l bir kvadrat taqsim ikki qas ichida ro bir ellk bir plyus ro ikki ellik ikki bo'ladi yani, mana shunaqa javobmi ho'p ha shunaqa ekan bo'ldi tamom masala hal man doskani o'chirib olaman pauza qilib ho'p demak o'ttiz oltiga keldik o'ttiz oltidan boshlaymiz ho'p balandligi besh yuz metr bo'lgan ko'p qavatli binoning tepasiga suv chiqarish uchun suvning suv quvurini pastki qismida qanday minimal bosim yaratish kerak bo'ladi ya'ni qanday bosim bersam u tepaga chiqadi qarang suv chiqarish ham oson emas keyin o'sha bosimga chidashi ham kerak u quvurlar tushunarlimi fizika nimaga kerak deydi yana demak balandligi mana hsh teng besh yuz metr bo'lgan nimaga suv chiqarishimiz kerak su binoga p p teng o'zi gidrostatik boshimizni hisoblab qo'yaveramiz roqash bu yerda atmosfera bosimi bizga keragi yo'q demak rojixash suvning zichligi ming ko'paygan o'n ko'paygan besh yuz megapaskald so'rab qo'yibdi bir ikki uch to'rt besh oltita nol megaga o'tib ketadi besh mega paskal bo'ladi o'shancha bosim bersak u tepagacha chiqarib chiqara olarkanmiz suvni hali unda ham hali tomchilab chiqadida h juda jö past chiqadi bundan ko'ra ko'proq berishimiz kerakda bundan ko'ra ko'proq bersak u besh yuzinchi metrdagi joylashgan quvurdan ham suv yaxshi chiqishi kerakda tushunarlimi shunaqa gap juda ko'p bosim berib yuborsak ham bo'lmaydi sharillab oqqan suv kimga kerak masalan juda sharillab boqdi qo'lingni qo'yaman desangu pastga ketib qoladi demak mayli bola to'g'ri chiziq bo'ylab 250 metr masofani o'tdi va to'xtab orqaga 300 metr yurdi yo'lovchining bosib o'tgan voy voy, voy, voy. endi buni yechimini hech kim ko'rmasa ham kerak mayli shunda ham aytib qo'yamiz mana 250 metr u yoqqa yurdi keyin e, 300 metr orqasiga yurdi shu shu joydan mana orqaga bunday qilib chizaman hop endi bir to'g'ri chiziqda yotish kerak man endi nima qilib chizdim endi mana shu masofa ko'chish bo'ladi chunki boshlang'ich va oxirgi vaziyatni tutashtiruvchi kesma ko'chish bo'ladi to'g'rimi mana bu ellik metr ko'chish bo'ladi va yo'li ikki yuz ellik uch yuz jami besh yuz ellik metr masofa bosib o'tgan bo'ladi tushunarlimi besh yuz ellik va ellik degan javob bo'ladi yo'li va ko'chishi deb qo'yibdi oldin yo'lini yozamiz javobga keyin ko'chishini keyin o'ttiz sakkiz og'zaki ekan voy to quyida keltirilgan fikrlarning qaysi biri xato deyapti va ularni ko'rsating deyapti hop <laughs> mayli elektrolitlarda tokni harakatdagi elektronlar hosil qiladi ve <laughs> mana bitta xato chunki elektrolitlarda tokni musbat va manfiy ionlar tashiydi tushunarlimi musbat va manfiy iyonlar tashiydi elektrolit bu boyagi suyuqlikdan tokni o'tishi to'g'rimi o'zidan tokni o'tkaza oladigan suyuqlikni biz elektrolit deymiz понятно следующий disterlangan suv elektrolit hisoblanmaydi bu, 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 bu to'ppa to'g'ri disterlangan suvdan tok o'tmaydi shuning uchun u elektrolit hisoblanmaydi bu to'g'ri elektrolitlarda qarama qarshi zaryadli ionlarning qo'shilishi natijasida neytral zararning hosil bo'lishi jarayoniga molizatsiya deyiladi u rekombinatsiya deyiladiku og'ayni Hmm, balkim moliizatsiya ham deyishsa kerak xullas elektrolitlarda qarama qarshi zaryadlarni qo'shilib neytral bo'lsa u molizatsiya bo'lmaydi u rekombinatsiya bo'ladi bu endi balkim shunaqa atama ham bo'lishi mumkin man to'g'risi xabarim yo'q molizatsiya to'g'ri deb tureylikchi chunki bir va uch degan javob yo'q ekanda mana ko'rdingizmi mantiqan shu yerda ham qarasa bo'ladi keyin to'rtinchi ionlar dissotsiyalangan molekulalar soni eritmadagi moddaning to'liq molekulalar soniga nisbatan dissotsiya darajasi deyiladi bu to'g'ri elektr toki o'tkazuvchi suyuqlikka elektrolit deyiladi bu, bu to'ppa to'g'ri u demak bizda umuman anai uch degan narsa noto'g'ri deyolmaymiz ekan chunki bir va uch degan javob yo'q shuning uchun faqat bir degan javobni belgilaymiz tamom bilmaydigan narsangiz bo'lsa qo'yib qo'ying просто так turib tursin keyin ana mana mantiqan buni yechib ketsak bo'larekan o'ttiz to'qqiz ham og'iz akam si birliklar sistemasida absolyut ya'ni system internationalda bu ya'ni inglizcha si deb aytamiz shuning uchun qisqartmasi system international birliklar sistemasida <laughs> mayli namlik absolyut namlik kilogram taqsim metr kubda o'lchanadiku u o'tganmiz uni ya'ni ro zichlik bilan bir xil bo'ladi ro teng m taqsim v bo'ladi absolyut namlik formulasi demak Kırk. keyingisi qirq qirqinchi oh, yaxshi ideal gazning birinchi holatdan ikkinchi holatga o'tganda temperaturasi uch yuz ellik gradusga o'zgardi deyapti mana birdan ikkiga mana chizma bor ekan mana chizib yuboramiz darrov deru... h sekundda deydimi v bu yog'i p mana bunday grafik bo'ldi mana bu birinchi nuqta mana bu ikkinchi nuqta mana bir ikki mana uni bunday qilib bunday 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 qilib p bir deb qo'yibdi bu yerga p ikki deb qo'yibdi bu qanday jarayon darrov aytinglar izoi qaysi izo xorik chunki mana hajm o'zgarmay turibdi birinchi holatda ham hajm shu ikkinchi holatda ham hajm shu hajm o'zgarmadi bu izoxarik degani izoxorik deysizlarmi ho'p endi ga o'zgardi deyapti mana bu yerdan bu yerga tushganda temperatura ortadimi kamayadimi savol mana izotermalarni o'tkaziamiz izoterma mana shunday o'tishi kerak teparoqqa ko'tarilib ketaversa demak temperatura katta degani bu yerda temperatura katta bu yerda kam uch yuz ellik gradusga o'zgardi deyaptiku deltat ya'ni t bir minus t ikki bizada uch yuz ellik kelvin desa ham bo'ladi chunki gradus selsiy bo'yicha 350 yuz ellikka o'zgarsa u kelvin bo'yicha ham ke uch yuz ellikka o'zgargan bo'ladi hozir shumtaka kelib qoldida a shuda shumtakalar kirib kelaveradi bilmaydida ular dars olayotgan ha mayli demak t 1 minus t 2 350 kelvin ya'ni gradus selsiy bo'yicha nechi gradus selsiyga o'zgargan bo'lsa kelvin bo'yicha ham shunga o'zgargan bo'ladi ya'ni farq bir xil bo'ladida tushunarlimi farq bir xil demak mana bu uch yuz ellik gradusni kelvinga o'tkazib yuboraman mayli bitta isbotini ham qilib beray masalan o'n gradus selsiydan yigirma gradus selsiyga oshdi qancha bo'ladi yigirma besh deylik qanchaga ortgan bo'ladi o'n besh gradus selsiyga ortgan bo'ladi to'g'rimi temperatura endi o'n gradus selsiyni kelvinga o'tkazsak ikki yuz sakson uch kelvin bo'ladi yigirma beshnikichi ikki yuz yetmish uchga yigirma beshni qo'shib yuboringlar to'g'risi ma un man unday qo'shishmga yo'qman buni tan olaman ikki yuz yetmish uch plyus yigirma besh teng ikki yuz to'qson sakkiz ikki yuz to'qson sakkiz kelvin mana bundan bunda yersang nima bo'ladi o'n beshming bo'ldi mana o'n kelvin kelvinga o'zgardi yana o'sha ahvol tushunarlimi ya'ni delta t bir xil bo'ladi hamisha gradus kelvinga o'tkazib o'tirmaysiz delta t bo'lgan paytda ho'p demak birinchi holatdagi bosim p bir teng ellik sakkiz kilo paskal bo'lsa ikkinchi holatda yigirma to'qqiz kilopaskal ekan tamom keyingisi gazning dastlabki temperaturasini toping deyapti brni <tabişir>. topish kerak mana izoxorik jarayon deb aytdik demak yozaman p bir taqsim t bir teng p ikki taqsim t ikki mana izoxorik jarayon p bir deganim manga t bir kerak t bir thunar t bir bilan t ikkini farqini topib olay t ikki taqsim t bir teng p ikki taqsim p bir bo'ladimi shu yerdan topsam ha ha bo'ldi p ikki deganim yigirma to'qqiz kilopaskal mana bu ellik sakkiz kilopaskal qisqardi t 2 teng t 1 taqsim ikki yoki t 1 teng 2 t 2 bo'ldimi bo'ldimi t birni o'rniga 2 T2 qo'yamiz ikkita t 2 minus t 2 teng 350 kelvin nima bo'ladi t 2 t, t 2 degani 350 yuz kelvinni o'zi bo'ladi to'g'rimi t 1 nima bo'ladi t bir degani ikkita t ikki bo'ladi to'g'rimi tamom nima nechchi yetti yuz bo'ladimi t bir shunda t bir teng yetti yuz kelvin bo'ladi ho'p yetti yuz tamom qirq birinchi ellik gers chastotali o'zgaruvchan tok manbaiga induktivligi yigirma besh milli genri hop new teng ellik gers o'zgaruvchan tok manbaiga induktivligi l teng yigirma besh milli genri bo'lgan g'altak ulangan agar zanjirdagi tokning maksimal qiymati i maksimal yoki i nol deb belgilasak ham bo'ladi shuni i nol teng chunki biz shunaqa belgilaymizda tok kuchini maksimal qiymati i nol kuchlanishni maksimal qiymati u nol ana endi bu yerda u nolni top deyapti mana ya'ni kuchlanishning maksimal qiymatini toping deyaptida bo'ldi tamom ho'p topamiz nima muammo hop pilar bilan berib ber mayli u nol teng i nol ko'paygan r bo'lishi kerak to'g'rimi endi bu yerda qanday qarshilik bor deb o'ylaysiz aktiv qarshilik bormi yo'q sig'im qarshilik bormi yo'q induktiv qarshilikchi bor r tamam. l deymiz shuning uchun induktiv qarshilik bo'lyapti to'g'rimi? teng i 0 degani mana 2 ko'paygan r nima bo'ladi induktiv qarshilik omega ko'paygan l bo'ladi to'g'rimi induktiv qarshilikning formulasi shu omega ko'paygan l Mana shuni i 0 deb yozib turaylik. bittasi son bittasi formulaotmain i 0 ko'paygan ikki pi neu ko'paygan l mana

voltda chiqishi kerak ekanku ki. yigirma anav no, ellik gers ekan chastotai qo'ymaman ha mana yani. yani bu yerda ellik degan narsa bor ekan shunda точны haqiqatdan besh bit chiqar ekan to'g'ri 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 ekan man ellikni qo'ymabman chastota qolib ketibdi mana bu yerda qaranglar <laughs> yaxshi demak bu ham ketdi man doskani o'chirib olaman pauza qilib demak biz qirq ikkiga keldik bu yerga qirq to'rtni ham chizib qo'ydim chizmalik ekan hop demak 42 ikki radioaktiv preparatning 12 o'n 8 yilda sakkiz marta kamaydi hmm, mayli t teng o'n ikki yilda aktivlik a bilan belgilasangiz ham b bilan belgilasagiz ham salomat bo'ling farqi yo'q bu narsani demak aktivlik deganimiz o'n ikki yilda y deyaptimi aha sakkiz marta kamaydi ya'ni b deb belgilayman men asosan b nol degani dastlabki aktivligida de. dastlab biz kuzatishni boshlagan paytdagi aktivligi u 12 yildan keyingisi mana bu b Tushunalingmi? demak ana shunaqa gaplar Xo'p, preparatning 10 yilda necha marta kamayadi deyapti bu t 1 deyman endi t 2 teng 10 yilda necha marta kamayadi deyapti-da, mayli Men oldin buni topishim uchun 10 yilda necha marta kamayishini topishim uchun yarim yemirilish davrini bilishim kerak-da. mayli b 2 teng b nol ikki taqsim nima bo'ladi o'shani topishim kerakda man ko'paygan ikkini darajasi minus t taqsim t bo'ladi tushunarlimi man davrni bilmasam mana bu t ikkini bilganim foydasi yo'q mana bu yerga t ikki deb qo'yaman endi mana bundan foydalanib yarim yemirilish davrini yoki bo'lmasam aktivlikning kamayish davrini topib olishim kerak b teng b nol ko'paygan ikkini minus t taqsim t tyinchisi bu t bir bo'ladi mana tepadagi ana o'n ikki demak b deganimiz bi nol taqsim sakkiz mana uni o'rniga b nol taqsim sakkiz yozib ketaman to'g'rimi bo'ladimi rozimisizlar demak bir taqsim ikkining kubi ya'ni bir taqsim sakkiz degani bir taqsim ikkinin kubi teng mana u darajada minus bor e'tibor beringlar shuning uchun bir taqsim bo'lib ketadiu ham ikkini ana minus yo'qoldi o'n ikki taqsim tinchisi e'tibor bering ikkalasi ham 2. tepa mahraj bir xil darajalar bir xil bo'lsa tenglik bir xil bo'ladi to'g'rimi demak yozaman 3 teng o'n taqsim t mana darajalarni tenglab oldim. u darajali tenglama ishlashni o'rgangan bo'lsangiz kerak ko'rsatkichli tenglama deydi-ku. t teng to'rt chiqadi o'n ikkini nechiga bo'lsam 3 chiqadi deganida bu 4 yil yarim yemirilish davri to'rt yil ekan yoki bo'lmasam aktivlikni <laughs> kamayish <laughs> davri desak ham bo'ladi ho'p ana endi bunda nima bo'ladi ey shuni mana shu tenglikni mana buyoqdan davom qildiraman teng shunday mana bu yerdan boshlandi b nol ikki ko'paygan ikkini darajasida minus qirq ikki o'n taqsim to'rt tushunarlimi okay ikkini ikki yariminchi darajasi bo'lib qoldimi endi 5 taqsim ikkinchisi deb yozaveramiz b 0 ko'paygan ikkini minus 5 taqsim ikkinchi darajasi ya'ni 2 ni 5 inchidan ildiz olishim kerak degan. to'g'rimi ya'na 1 taqsimda b 0 taqsim bo'ladi b 0 2. mana maqrajga tushadiku ikkini beshinchisi o'ttiz ikki o'ttiz ikkidan ildiz olsak ildiz osti olsa o'ttiz ikki desak ham bo'ladi b 0 taqsim o'ttiz ikki o'n ko'paygan 2 deb yozsak 4 ildiz osti 2 deb yozsak ham bo'ladi ya'ni b nol ikkilari qolib ketyapti demak mana qarang 2 mana 10 yilda 4 ildz osi 2 marta kamayar ekan shunaqa javob bor ekan va nihoyat mana to'g'ri ishladik demak 43 da 43-chi masalada aytayaptiki, fokus masofasi 5 sm bo'lgan mana fokus masofasi 5 sm bo'lgan Uh, lupada qanday eng katta kattalashtirish en olish mumkin lupani eng yaxshi ko'rish masofasi yigirma besh santimetr degan endi lupani kattalashtirishini formulasi d nol taqsim ef bilasizlar bu narsani o'tganmiz to'g'rimi yigirma besh bo'lingan besh teng besh marta kattalashtirish olish mumkin endi qirq to'rtga o'tamiz qirq to'rtta mana sxema bor birinchi ampermetrni ko'rsatishi mana bu i 1 deb qo'yaman Nechchi 2 amperni ko'rsatayotgan ekan 2 amper va biz topishimiz kerak ikkinchi ampermetrni ko'rsatishini juda juda mazza qiladigan masala bo'ladi hozir Men bu buyog'ini o'chirib olaman va Vâ... ishlaymiz xo'pmi? demak oldin sxemani soddalashtirib olaman mana ketdim man. mana plusdan chiqaman pastroqdan yozay mana shu plus degan joydan ketaman va mana birinchi nimaga yo'liqaman birinchi qarshilikga yo'liqaman hammasini qarshiligi bir xil deb olish kerak bu yerda tamom chunki qarshilik haqida gap yo'q va mana birinchi tugunga kelgandan keyin bir ikki uch tomonga bo'linib ketyapman mana qarang bo'lindim bir ikki uchta tomonga tepaga ketganim ampermetrga bordi va qarshilikka boryapti tushunarlimi <messizlik> birinchi ampermetrga kelyapti a 1 ga va keyin bitta qarshilikdan o'tyapti ana ikkinchidan ikkinchidan ketgani bu yerga qarshilikka kelyapti mana Mana qarshilikka keldi uchinchidan ketganim ham qarshilikka kelib to'xtab turdi mana endi mana davom qildiramiz endi bunga qarang bu tutashdi mana tutashib mana qarang bu bilan bu tutashib turibdi degani mana уже tushunarlimi tutashdi ular tamom ana yani tutashdi keyin mana tutashgandan keyin ikkiga bo'lindi deb olishingiz kerak tushunarlimi o'zi mana bu nuq sim bizaga kerak emas mana buni bu yerdan olib kelsak ham bo'lardi mana bunday qilib tushunarlimi tushunarlimi ya'ni ikkalasi tutashdi va yana ikkiga bo'lindi deb tushunishingiz kerak ya'ni shunaqada yani bu mana ikkala umuman qarshiligi yo'qmi qarshiligi yo'q simlar tutashdi degani bo'ldi tutashtirib qo'ysangiz bo'ladi ana endi yana ikkiga bo'lib ketaveramiz ya'ni o'zimiz tushunishimiz uchun mana bu yoqqa ketdi mana bittasi bitta qarshilikka yo'liqdi va undan keyin ampermetr ikkiga yo'liqdi mana ampermetr ikkiga ana pastdan ketgani mana bu yoqqa ketgani bu yerdan bitta qarshilikka o'tyapti va endi mana mana bular bu yerda tutashyapti mana tutashdi o'zi qolgan chizma keragi ham yo'q bizaga tutashgandan keyin mana kelyotundi mana bu bilan tutashdi mana mana bu bilan va ana tutashgandan keyin bo'ldi chiqib ketdi minusga keldi ki tushunarlimi <laughs> endi qarang bu yerdan o'tayotgan tok bu yerdan o'tayotgan tok e, ikki amper bo'lsa bu yerdan ham 2 amper o'tayotgan bo'ladi tushunarlimi tushunarlim nima uchun shunaqa bo'ladi savol chunki ikkala tomonda kuchlanish bir xil bo'lish kerak qarshilik bir xilmi demak kuchlanish o'zi tak tak parallel ulangan joyda kuchlanish bir xil bo'ladi qarshilik bir xil demak tok kuch ham bir xil bo'lsa kuchlanish bir xil bo'ladi chunki kuchlanish u teng i ko'paygan r. aa kuchlanish bir xil bo'lishi uchun mana qarshiliklar bir xil bo'lib qoldi tok kuchi ham bir xil bo'lishi kerak bu yerdan ikki amper tok o'tyaptimi mana bu yoqdan ham ikki amper tok o'tayotgan bo'lisi kerak qarshilik bir xil bo'lgani uchun bu yerda ampermetrlarni ichki qarshiligini inobatga olmas chunki unaqa gap yo'q mana keldi mana keldi tutashdi va yana bo'linib ketyapti mana bu yerga kelganda mana to'rt amper tok bo'ladi va to'rt amper tok endi bo'linishi kerak ikkita ikkita tarmoqqa va yana ikkidan ikkidan bo'linadi nimaga 2 amper ikki amperdan bo'linadi yana nima uchun chunki qarshiliklari tengda tok yana teng bo'linib ketadi endi yana ampermetr 2 ga necha amper tok boradi 2 amper u ham 2 amperni ko'rsatar ekan o'zi oson masala ekan bu chizmasidan to'g'risi ajobibda shuning uchun a deb qo'ydim A nimaga yozib o'tirmanglar ho'p demak chizmani ko'rib biroz chalkashsak kerak sxemada deb o'ylagandim lekin вообще oson ekan to'g'risi borku mayli qirq besh qirq jism harakat boshlangandan so'ng oltinchi sekundda 11 metr masofa bosib o'tdi 6 oltinchi sekund deymiz-da. to'g'rimi oltinchi sekund sn teng 11 metr masofa bosib o'tdi. Tezlanishni toping Voy, voy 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 ni topish kerak boshlanish tezligi haqida ma'lumot yo'q ha harakatlana boshlagandan so'ng deb qo'yibdi demak boshida tinch turgan bo'ladida u sn teng a taqsim ikki ikki n minus birdan topamiz a ni topamiz a teng ikki sn n taqsim ikki n minus bir ma yani ikki ko'payadi ikki n minus bir bo'lib tushadi ikki ko'paygan snimiz o'n bir bo'lingan ikki olti o'n ikki o'n ikkidan birdan yeyrsak o'n bir teng ikki metr taqsim sekund kvadrat voy voy shunaqa ham masala bo'ldi endi mana bir doskani tozalay xo'sh demak qirq oltinchi masalaga keldik balandligi o'n olti metr bo'lgan uyning tomidan nabuncha baland voy u shuncha baland uy qurish shartmi demak mayli 16 olti metr bo'lgan uyning tomidan bir xil vaqt oraliqlarda tomchilar tushyapti birinchi tomchi yerga urilish vaqtida beshinchi tomchi tomdan uzilib tushyapti birinchi tomchi yerga urilish momentida birinchi va ikkinchi tomchilar orasidagi masofa necha metr bo'ladi bo'ladiu masalaga qara daxshat mayli demak qaranglar mana birinchi tomchi tomni mana birinchisi ketdi ketdiu yerga borganda mana bu yerdan beshinchisi nima qilyapti endi tom tushmoqchida mana unda 2-chi, 3-chi, 4-chi deyman mana u yerda 5-chi 5-chi deb beshinchi tomyapti da endi har bittasi bir xil vaqt oralig'ida tomib turibdi ya'ni masalan 0.1 sekunddan bir tasavvur qiling har 0.1 sekunddan bitta tomchi ketyapti shu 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 tushunarlimi endi orasidagi masofalar borgan sayin ortib borishi kerak edi mayli men bir xil qilib chizib qo'ydim shekilli endi xafa bo'lmaysiz mana u kam bo'ladi ko'p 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 bo'lib ketishi kerak o'zi aslida endi aytyapti birinchi tomchi yerga urilgan payti birinchi va ikkinchi tomchilar orasidagi masofani toping deyapti mana shu yerda hshx deb belgilayman shuni shuni topishim kerak endi qarang o'zi o'n olti metr qancha vaqtda tushadi undan mana shuni topib olaman birinchi mana t teng ildiz osti ikki h taqsim j to'g'rimi demak ildiz osti ikki ko'paygan o'n olti taqsim o'n 16 dan ildiz 4 chiqadi 4 taqsim ildiz osti 5 sekundda tushayotgan ekan 4 taqsim ildiz osti 5 sekundda tushayotgan ekan ya'ni birinchi tomchi 4 taqsim ildiz osti 5 sekundda tushdi tushunarlimi ikkinchisi mana bu yerga kelguncha qancha vaqt ketdi buni kallani ishlatish kerak nechta vaqt oralig'i bor 1, 2, 3, 4 ta vaqt oralig'i bor har birta tomchi demak x vaqt oralig'ida tushyapti desak t taqsim to'rt deymanmi ya'ni mana shuni to'rtga bo'lsam har bitta tomchining orasidagi uzilish vaqtining intervali kelib chiqadi ya'ni har necha sekunddan uzilyapti u tomchi ana uni to'rtga bo'lsam bir taqsim ildiz osti besh bo'ladi to'g'rimi har bitta tomchi uzilish vaqti orasida bir taqsim ilz osti besh sekund bor ekan har bir taqsim ildiz 5 besh sekunddan bitta tomchi uzilib ketyapti endi qarang diqqat qiling deydiu diqqat qiling mana shu yerga kelguncha qancha vaqt ketdi t x Tx, x t x uchta ya'ni mana bu nima bo'ladi buni t 1 deb belgilay uch taqsim ildiz 5 sekund ketgan bo'ladimi uch taqsim ildiz 5 sekund mana Tx, Tx, Tx. x t x mana shunchaga ko'paytirsam bo'ldi mana shu yerga kelgan vaqti kelib chiqdi mana shu balandlikni topolmaymanmi man nima muammomi shu manga endi h bir deb belgiladim u yergacha tushgan vaqtni t bir deb belgiladim h bir teng j t bir kvadrat taqsim ikki teng jni ikkiga bo'lsam besh t birni kvadrati mana uni kvadrati to'qqiz taqsim besh to'g'rimi mana beshlar ketdi demak to'qqiz metr demak ikkinchi tomchi 9 metr balandlikdan tushgan ekan ya'ni 9 metrga pastlagan ekan birinchi tomchi 16 metrga pastlagan ularni orasidagi masofa nima bo'ladi hashix a hash ix teng ha? umumiy hashdan hash birni ayirib tashlagan ya'ni umumiy hash hammasi mana shu hash shu u tepadan pastga tushguncha hash mana shu yerdan shu şuyur yergacha shan bo'ldi tamo o'n olti minus to'qqiz teng yetti metr bo'ladimiu uh. shunaqa javob bor ekan demak qirq 47-chi 47. masala moddiy nuqta x teng amplituda yozaverana x teng amplituda kosinus pi t taqsim sakkiz qonun bo'yicha tebranmoqda vaqt o'lchovi t teng 0 paytdan boshlansa moddiy nuqta bosgan yo'li s teng 1.5 yarim amplituda es teng 1.5 butun amplituda ga uh, yetadi yeah. deyapti nima qancha vaqtda deyapti bo'ldi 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 t qancha vaqtda kosinus qonui bo'yicha tebranayotgan bo'lsa muvozanat holatidan boshlagan bo'ladimi yo chekka vaziyatdanmi savol kosinus qoni bo'yicha tebranayotgan bo'lsa muvozanat vaziyatdan boshlanayotgan bo'lmaydi u chetdan boshlanayotgan bo'ladi chunki tni o'rniga nol qo'ysam nima bo'ladi mana kosinus nolda r demak u mana bu yer bir bo'lsa x koordinatasi amplitudada turgan bo'ladi to'g'rimi mana shu eng chekka vaziyatga og'ib turgan bo'ladi endi qancha vaqtda u 1.5 yarim amplituda masofa bosib o'tadi deyapti mana yerga kelsa 1 amplituda masofa bosib o'tgan bo'ladi to'g'rimi ya'ni muvozanat holatdan eng chekka vaziyatgacha bo'lgan masofani biz amplituda deymiz endi yana yarimta amplitudani yursa bo'ldi nol butun besh amplituda endi biz harakatni shu yerdan shu yergacha kuzatmoqchimiz to'g'rimi shu yerdan shu yergacha harakatimiz endi buemas ya'ni kosinus kosinusmas sinus qoni bo'yicha o'zgartiramiz chunki muvozanat holatdan boshlayapti bu yerda kosinus degani chekka vaziyatdan boshlaganini bildiradi mana bu amplituda mana amplituda va yana yani yarimta amplituda biz jami bir yarimta amplituda masofa bosib qo'ydik degani amplituda qayerdaligini ko'rsataymi sizlarga o'z aslida amplituda degani mana bu narsa degani ya'ni mana shu yerdan shu yergacha masofa tushunarlimi mana bu amplituda va amplituda bo'lishi kerak amplitudning yarmida turibdi ho'p demak x o'qini o'tkazsak albatta shunaqa bo'ladi mana bu masofa emas bu demak x teng amplituda sinus omega o'zgarmaydi baribir omega deganimiz pi taqsim sakkiz bo'laveradi shu просто так biz bu yerdan bu yergacha kuzatmoqchimiz ya'ni muvozanat holatdan mana shu yerga kelguncha shuning uchun sinus qonuni qilib oldik tamom tushunarlimi kosinus qonuni bilan u narsani qilib bo'lmaydi yana chunki boshqa narsani chiqarib beradi bizaga ixni o'rniga mana buni qo'yamiz nol butun besh ampiu 0.5 butun mana x 1 deylik chunki buni x dedim buni endi ks bir deyishim kerak 0.5 butun amplituda teng amplituda ko'paygan sinus pt t taqsim sakkiz ho'p amplitudalar qisqarib ketadi 0.5 1 besh bir taqsim 2 degani bir taqsim ikki teng sinus pt t taqsim sakkiz endi mana buning qanday qiymatda 1 taqsim ikki bo'ladi sinus 60 30 gradusda to'g'rimi 30 gradus pi taqsim olti deganimi demak pi t taqsim sakkiz pi taqsim ga teng bo'lganda 30 gradusga teng bo'lganda shu tenglik o'rinli bo'ladi to'g'rimi ya'ni mana shuni o'rnida pi taqsim 6 turgan ana pilar ketdi t ni topsam uyq to'rt taqsim 3 sekund endi qarang bu javobemas u mana bu yerdan bu yerga kelguncha shuncha vaqt ketar ekan bu yerdan yani, yani. bu yerga kelgunchachi davrning to'rtdan bir qismi ketadi chunki bitta davr degani borib qaytib keldi degani davrni dan 1 bu yerga 4 dan 1 bu yerga dan 1 bu yerga dan 1 yana bu yerga ketadi bu yerdan bu yerga kelguncha davrning dan 1 qismini o'tgan bo'ladi endi davr bu yerga mana davrni to'rtdan biri ketdi bu bir yerga t ketdi ya'ni umumiy vaqt manda t x deb belgilasam t plyus t taqsim to'rt bo'ladi ya'ni mana bu yerga to'rtdan biri bu yerga t vaqt ketdi mana t ni topdim lekin davrni topmadim davrni topishim kerak mana bu narsa omega to'g'rimi P taqsim sakkiz deganimiz bu omega bu va bu ham ikkinchi tomondan ikki pi taqsim t ga teng mana bu ikkalasini tenglasam bo'ladimi pilar ketdi t deganimiz o'n olti sekund ekan o'n oltini to'rtga bo'lsam to'rt to'rtga to'rt taqsim uchni qo'shishim kerak to'rt butun o to'rt plyus to'rt taqsim uch nima bo'ladi bu xunuk javob chiqadi ha shunaqa xunuk ekan javobi ham voydeydi demak mana uchkara to'rt o'n ikki yo tushunmadim bu yerda unaqa javob yo'q uchgaa to'rt o'n ikki o'n ikkiga to'rtni qo'shsam o'n olti taqsim uch sekund o'n olti taqsim uch degan javob yo'q teng nol paytdan to'xtab turinglar endi man bitta pauza qilmasam bo'lmaydi ana variant bo'lgandan keyin xato bo'lmasa bo'lmaydida qog'oz yechimini ko'rdinglarmi buni qog'oz yechimini ham shogirdimiz tashlab qo'yibdi xato ishlab qo'yibdi nomard mayli endi nima qilamiz u ham odam men ham odammydi mayli xullas variantni o'zida kamchilik bor ekan javobga to'g'irlab ish qilyaman deb demak bu yerda o'n olti taqsim uch chiqadi bu yerda yechimda hech qanaqa muammo yoki noto'g'ri narsa yo'q shogird ish qilgan mana bu yerdagi ish xato ya'ni qog'oz yechimida ko'rgan bo'lsangizlar xni mana bu yerga qo'ygan to'g'ridan to'g'ri amplituda taqsim ikkini bu yerga qo'yib kosinus bo'yicha ishlab chiqargan agar biz mana bu yerga 0.5 butun qo'ysam mana shu yerga mana shu yerdan amplituda taqsim 2 ga kelguncha ketgan vaqtni chiqarib beradida u hali endi tezlashib kelayotganda ko'proq vaqt ketadida bu yerdan bu yerga ko'p kam vaqt ketadi tushunarlimi bu yerdan ampliitua taqsim 2 ga kelguncha ko'proq vaqt amplituda taqsim 2 dan muvozanatga kelguncha kamroq vaqt ketadi bu yerda ham xuddi shunday mana bu yerga tez chiqadi bu buyog'iga sekin chiqadi chunki borgan sayin tezlik kamayib boradida tushunarlimi shuning uchun boyagi shogirdni qilgan ishi noto'g'ri mana bu yerda amplituda taqsim ikki teng bunaqa qilib turib tni topib ustiga qo'shib qo'yish koş. bo'lmaydi chunki bu yerdan ampliua taqsim ikkiga kelguncha vaqtni chiqarib qo'yibdida u bu. bizga buyog'i bi kerak buyog'i og'aynlar demak javobimiz to'g'ri o'n olti taqsim uch chiqishi kerak endi variantda xatolik bor uh, rahmat man doskani shu yerda o'chirib ola qolay yana pauza qilib o'tirmaygli darrov o'chirin o'zi shart shurt hech zerikmaysiz zerikmaysizzin ana demak keyingi masalaga o'tamiz qirq sakkizinchi masala qirq sakkiz <coughs> ekvatorda turgan jism o'z o'qi mana shuni belgilab qo'yayman shuni xato deb videoni izohiga ham yozib qo'yaman demak ekvatorda turgan jism o'z og'irligining yarmini yo'qotish uchun yerning aylanish davri qanday bo'lishi kerak sekundda yana voy yo'q mayli demak mana qarang ekvatorga keldik va ekvatorda mg taqsim ikki yo'q bo'lib ketishi kerak ya'ni yarmini yo'qotish kerak yarmi nimani evaziga yo'qotadi markazdan qochmay kuch paydo bo'ladimi o'zi yani uh, er yani yer ekvator atrofida mana shunday ya'ni ekvator bizga o'sha aylananing nimasi bo'ladi to'g'rimi mana shunaqa aylanadimi ekvator demak mv kvadrat taqsim r er, bo'ladi ya'ni markazdan qochma kuch bo'ladi og'irlik kuchi bu yoqqa bo'ladi to'g'rimi o'shani yarmi yo'qolsin deyapti mjni yarmi yo'qolsin yarmini nima olib ketadi uni nimani evaziga yo'qotadi mana uni evaziga ya'ni mv kvadrat taqsim r markazdan qochma kuch o'sha mjning yarmini o'g'irlasin deyaptida olib ketsin yo'qotsin ya'ni mj taqsim ikki bo'lib qolsin bu yerda mj bo'lsin og'irlik kuchi bu yerga kelganda mj taqsim ikki bo'lib qolsin og'irlik kuchi tushunarlimi og'irligi og'irligi og'irlik kuchi de demak mlar ketdi de. biz davrni topishimiz kerak j o'n deb olib ketaveramiz shunaqa yozilmagan ekan mayli v ni o'rniga ikki pi r taqsim t ni qo'yamiz shunda to'rt pi r er kvadrat taqsim t kvadrat bo'ladi ko'paygan mana bu yerda r er bor mana teng j taqsim ikki bo'ldi er er e, r kvadrat bilan r ketdi t ni topsak t teng bu yoqqa o'tdi sakkiz pi bo'ladi to'g'rimi mana bu yoqqa o'tdi sakkiz pi bo'ldi r ham bor ekan taqsim j ildiz ostida hammasi <hınme>, to'rt pi kvadrat bo'lishi kerakda to'rt pi kvadrat okay bo'ldi mana shunaqa bo'lib turibdi du mana pinig kvadrati bilan j taxminan teng yo'qotibyuboramiz sakkiz yer ildiz osti sakkiz ko'paygan olti ming to'rt yuz buni nimasi ham bor uchta noli to'g'rimi ming chunki metrga -ge, o'tkazib olishimiz kerak olti ming to'rt yuzdan o'zi sakson chiqadi to'g'rimi sakson ko'paygan de endi sakkiz mingdan ham ildiz olishimiz kerak sakkiz mingdan ildiz olsam sakson to'qqiz chiqar ekan sakson to'qqiz saksonga ko'paytiran shuni общий javobini yozaman ko'paygan 80 yetmish bir besh besh yetti bir yuz ellik besh общий man butun bir narsa chiqdi javob yetti bir yuz ellik besh chiqdi kalkulyator tushib ketdi ho'p keyingisiga o'tamiz 49 49 mana chizamiz mana bu yerda mana bunday og'ib turibdi m massali va zaryadi buni 3 quv ekan 3 quv plusdan. endi mana bu yerda yana bittasi osilib turibdi buni massasi 2 m va zaryadi 6 qu plyus olti qu musfat bo'lgani uchun bir biridan itarib turibdi bular endi ikkalasi ham qandaydir burchakka olib turibdi mana bu alfa burchakka bu betta burchakka olib turibdi deb qo'yibdi va biz alfa bilan bettani taqqoslashimiz kerak n alfa bilan bettani qanday taqqoslaymiz ha mayli endi ketdi bu uchq tepaga yozishim kerak plyus uch qu chunki man pastga chizamanda pastga mana mj yo'naladi to'g'rimi bu yoqqachi kulon kuchi yo'naladi tushunarlimi f kulon va ikkalasini natijaviysi bizda mana bu taranglikni hosil qiladi mana shu taranglik bo'yicha bo'ladi aynan ya'ni ip bo'ylab yo'nalgan bo'ladi shu kuch tushunarlimi demak mana bu alfa bo'lsa mana bu yer ham alfa bo'ladi shunda ef kulonni bu yerga o'f kulonni mjga nisbati f kulon taqsim m j teng bo'ladi nimaga tangens alfaga to'g'rimi mana qarshidagi katetning yopishgan kaetga nisbatan tangens alfa F kulon nimaga teng F kulon ikkalasi bu, ham bir xil chunki bu buni qanday kulon kuchi bilan itarsa bu ham buni xuddi shunday kulon kuchi bilan itaradi lyus ltiq deb bunday yozib qo'yinlar bu yoqqa demak F kulon pastga 2 mj bo'ladi endi. 2 mj va ikkalasini natijaviysi tоcно mana shu ip bo'ylab yo'nalgan bo'ladi ip shunday endi to'g'irlab chizsa shunaqa bo'ladida mana bu burchak shu betta burchak bo'lib qoladi ya'ni mana bunga bu parallel bu o'zi bitta to'g'ri chiziq parallel to'g'ri chiziqlar bitta to'g'ri chiziqni kesib o'tsa bir xil burchakda kesib o'tadi to'g'rimi demak betta yana f klonni shu yerga tushiraman mj nisbatan olaman endi tangens betta tangens betta teng f klon taqsim ikki m bo'ladi qaysi burchak katta bunisi katta bo'ladi to'g'rimi endi aytadi ko'pchilik mana bu yerda 2 m bu yerda mj bo'lib turibdi demak alfa burchak bitta burchakdan ikki marta katta bo'lishi kerak deydida bo'lmagan gap bu masalan tangensning qiymati ildiz osti uch 3 uch bo'ldi endi agar ikki ildiz osti 3 taqsim uch bo'lsa u burchak ham ikki marta ortdi deganimi yo'q unaqa emasku to'g'rimi demak burchakni biz aytaolmaymiz aniq nechta marta farq qilishini chunki tangensning funksiyasi mana bunday qiyiq, chiziqli emas ya'ni burchak ortib kelishi bilan chiziqli ortib kelmaydi-da u. shuning uchun ikki marta katta deya olmaymiz buni alfa burchak beta burchakdan katta deya olamiz xolos chunki tangens o'suvchi funksiya 90 gacha. 90 dan keyin 90 gacha deylik demak alfa burchak bitta burchakdan katta tomon 2 marta katta deb tamam. yani de belgilab qo'ymang yani. mana unga ishonib unaqa narsa ozgina az o'zingiz mantiqan o'ylab ko'ring noto'g'ri bo'ladi rezerford tajribalarida alfa zarra asosan sochilgan deyapti aha asosan nuqta nuqta sochilgan deb qo'yibdi ha bo'ldi demak d javob bu yera to'g'ri bo'ladi to'g'risini aytib qo'yalik Rezervor tajribasini hammasini bilasizlar alfa zarrar atom yadrosining elektrostatik maydonidan sochiladi to'g'rimi yadroni elektrostatik maydonidan atom yadrolarini demak ellik bir temir yo'l platformasida zambarak o'rnatilgan undan temir yo'l bo'ylab gorizontga nisbatan oltmish gradus burchak ostida snaryad otildi doskani bir o'chirib oling xo'sh demak biz 51 ga keldik o'sha temir yo'l platformasi zambarak o'rnatilgan undan temir yo'l bo'ylab gorizontga nisbatan 60 gradus burchak ostida alfa teng 60 gradus burchak ostida snaryadning massasi m teng 250 kg bo'lgan snaryad uchib ctushdi snaryadni massasi shunaqa ekan hop mayli platformaning zambarak snaryadlar va askarlar bilan umumiy massasi uch o'ttiz tonna ekan boyagi nimani platformanida katta m bilan belgilayman o'ttiz ming kilogram bo'ladi a o'ttiz tonna bo'lsa snaryadning zambarakdan otilib chiqish tezligi v teng sakkiz yuz metr taqsim sekund bo'lsa platformani tezligi qanchaga teng bo'ladi ya'ni buf deb otgan paytida o'zi orqaga ge, yurib ketadimi boyagi platforma temir yo'l relslarni ustida turibdida u ho'p demak uni topish kerakda bu oson masala mana xullas mana zambarak mana shunday turibdi temir yo'l relslarni ustida va endi bundan mana nima otilib chiqyapti bu yoqqa qarab otilib chiqyaptida ya'ni oltmish gradus burchak ostida gorizontga nisbatan alfa endi qarang mana bu mv tezlik bilan uchib chiqyapti to'g'rimi mana 250 kg mana bu tezlik bilan uchib chiqyapti va natijada bu orqaga qarab impuls oladi ya'ni m massali mana bu g'ildirak ya'ni platforma u tezlik oladi orqaga mana shu uni topish kerak endi buni x o'qdagi tashkil etuvchisi orqaga reaktiv harakat qilishga majbur qiladi mana bu mvni x tashkil etuvchisi tushunarlimi mana shu m v ning x tashkil etuvchisi m v ni x tashkil etuvchisini mv ga nisbati nima bo'ladi a kosinus alfa ana kosinus alfa demak ana shu mv ni x tashkil etuvchisi bunga tezlik beradi ya'ni m v ni x tashkil etuvchisi katta platformaga u tezlik beradi o'zi ayirishim kerak edi nimani chunki bu 30 ming kilogramm edi ikki yuz ellik kilogramm otilib chiqqandan keyin o'ttiz ming kilogrammdan ayirib tashlashim kerak edi anau ikki yuz ellik kilogramni ayiraymi shuni o'ttiz mingdan ikki yuz ellikdan ayirsa bir narsa o'zgaradi deb o'ylaysizlarmi shu shuning uchun ayirmay qo'yaveraman yigirma to'qqiz ming yetti yuz ellik deb yozdim <laughs> nima o'ttiz ming deb yozdim shuning uchun ayirmayman xo'pmi bizga muammo kerak emas yaxlitlab ishlayveramiz demak embuni x tashkil etuvchisi mv kosinus alfa bo'lar ekan mana m v kosinus alfa teng m u bo'ldi mana bu mv nimaga teng 250 ni 800 ga ko'paytiramiz 250 yuz ko'paygan sakkiz ko'paygan kosinus alfa 1 taqsim ikki bo'ladi mana bu o'ttiz ming ko'paygan u bir nol mana bir nol ikki nol uch nol ikki nol uch nol bo' yigirma beshi ga ko'paytirib ikkiga bo'lamanda o'ttizga bo'laman mana bu u bu 4 emas u

anavi nimalardi ha mayli quyida keltirilgan jismlardan qaysi biri muvozanatda bo'ladi deb qo'yibdi gorizontal sirtda yotgan jism muvozanatda bo'ladimi yotibdi u bo'ldi tamom ikkinchi silliq gorizontal tekis sirtda harakatlanayotgan sharcha muvozanatdami mana gorizontal sirtda harakatlanib kelyapti og'ib bir joydan muvozanatdan chiqib dupur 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 ketayotgani yo'q agar mana bunaqa qilsam mana muvozanatda turmaydi tushunarlimi o'zi anavi og'irlik kuch ta'sirida harakatlanib ketyapti endi u silliq shar nima sirtda sharcha tekis harakat qilib ketyapti muvozanatda tushunarlimi uni birov tepib turgani yo'q muvozanatdan chiqarib turgani yo'q tekis harakat qilib ketyapti tezlanish bilan emas tezlanish bilan harakat qilganda albatta unga kuch ta'sir qilayotgan bo'lardi tashqaridan va u muvozanatda bo'lmas edi qo'zg'almas ipga osilgan sharcha mana qo'zg'almas ipga osilgan sharcha muvozanatda turibdi qo'zg'almas blok yordamida tekis ko'tarilayotgan yuk ya'ni yana tekis bo'lyapti tekis tekis bo'lyaptimi bo'ldi muvozanatda kuchlar muvozanatda bo'ladi kuchlar muvozanatda de yani, bo'lsa u jismni ham muvozanatda deymiz ya'ni kuchlar qachon muvozanatda bo'ladi Natija kuch 0 bo'lsa natija kuch 0 bo'lsa nima bo'ladi jism tekis harakat qiladi yoki tinch turadi joyida tinch turibdi yoki tekis harakat qilyaptimi bo'ldi u narsa muvozanatda chunki unga ta'sir qilayotgan kuchlar muvozanatda chunki unga ta'sir qilayotgan kuchlar de muvozanatda degani natijaga kuch nol degani shunaqa gaplar keyingisi ham og'izaki savol ekan qaynab turgan suyuqlikka tashqaridan issiqlik miqdori berishda davom etaversak uning temperaturasi qanday o'zgaradi qaynab turgan suvni temperaturasi o'zgarmaydi keyin bo'ldi yuz gradusga chiqadi bo'ldi beraversang beraversang bug'lanib bug'laib bug'lanb bug'lanb bug'lanib chiqib ketaveradi bir yuz bir gradusli yoki gradus yani, bir yuz besh gradus selsiyli suv bo'lmaydi agar u sog'lom suv bo'lsa ya'ni qandaydir bir aralashmali bo'lmasa tushunarlimi yoki bir yuz o'n gradusli qaynoq suv bo'lmaydi u yuz gradusga chiqqandan keyin u yog'i bug'lanib ketadi tushunarlimi shuning uchun uni temperaturasi o'zgarmaydi deymiz buyog'ia ponyatnо eritmada oltin ionlari bor ellik to'rt o'chiraman ellik to'rt deb yozaman oltinni mana bunaqa nimasig yani, A, u plus uch a endi qavsdan ichkarida ekan mayli yozaverlik 100 yuzta oltin atom ajralib chiqishi uchun katod orqali nechta işte, elementar zaryad o'tishi kerak bu nima degani mana u plus uch uchta elektron yetishmaydi bunga degani ya'ni neytral bo'lishi uchun ya'ni o'zi oltin atomida oltin atomida protonlar soni bilan elektronlar soni teng bo'lsa neytral bo'ladi endi bunda uchta protonni jufti yo'q ya'ni uchta musbat zarrani jufti yo'q ya'ni uchta elektron yetishmaydi degani to'g'rimi bo'ldi ana yani. demak uchta protonni har bittasi elementar zaryad hisoblanadi 100 dona atom ya'ni bir dona atomda uchtana proton ortiqcha tushundingizmi bir dona atomda oltin atomida uchtana proton ortiqcha bo'lib turibdi mana shu holatdada har doim ham shunaqa bo'lmaydi shunaqa bo'lib turibdi endi yuzta atomda nechta elektron ortiqcha proton ortiqcha bo'ladi elementar zaryad ortiqcha bo'ladi yuzta atomda 300 yuzta ortiqcha bo'ladi to'g'rimi ya'ni uch yuzta elementar zaryad bo'ladi yuzta atom o'tdi degani uch yuzta elementar zaryad o'tdi degan bo'ldi tamom ellik besh ellik besh ho'p absi parallel cheksiz uzun o'tkazishlardan bir tomonga har biridan i tok o'tyapti va bo'ldi bir tomonga o'tyapti ekan nima muammo mana bu yerda bittasi turibdi mana bu yerda bittasi mana u yerda bittasi bir tomonga o'tyapti ekan mana bu birinchi nuqta bo'ldi man qolganini chizib o'tirmayman chunki bir tomonga o'tgandan keyin вообще oson bo'ladi mana parman dastasini o'ng parma qoidasi bo'yicha o'ng parma degani u faqat o'ngga buraladi degani hamisha o'ngga burash kerak degani yoki o'ngga burasang rezba ichkariga kiradi degani demak o'ngga buradik de. demak tok u yoqqa bo'lsa mana parman uchini u yoqqa qarataman va mana bu yoqqa buraman ana shunday magnit maydon paydo bo'ladi atrofda tokli o'tkazishuchun demak mana shunaqa <laughs> alhamduilah demak mana shunaqa bo'lsa mana bu yerga kelganda urinma bo'ladida tepaga bo'ladi ya'ni aylanani chizasiz urinma chizish kerak keyin aylanaga tepaga qilib chizamiz pastga emas chunki bu yoqqa aylanyaptida endi yani buni hosil qilayotgani ham xuddi shu bunaqa buniki ham bunaqa bunigi ham shunaqa tepaga bunigia ham shunaqa tepaga va uchalasinikgi ham tepaga tushunarlimi demak umumiy magnit maydon induksiya vektorlari qo'shilish xususiyatiga ega bo'ladi bir xil bo'lsa yo'nalishi обpщий demak tepaga yo'nalgan bo'lar ekan ya'ni yuqoriga desak ham bo'ladi ho'p yorug'lik tezligiga yaqin tezlikda harakatlanayotgan jism ko'ndalang o'lchamlari o'zgarmaydi bo'ladi nimaga ko'ndalang o'lchami degani mana bu ikki yani, yani. yani, e, o chetti yo'l tezligiga yaqin tezlikda harakatlanganda bu qisqaradi to'g'rimi ya'ni uzunlik kamayib ko'rinadi lekin ko'ndalang kesim yuzasi o'zgarmaydida ya'ni harakatlanish yo'nalishidagi parametr o'zgaradi harakatlanish yo'nalishi shu yoqqami demak bu nima qiladi kamayadi ko'ndalang uzunligi ko'ndalang kesimi u o'zgarmaydi agar u yoqqa harakatlansa mana bunaqa harakatlansa mana bunaqa harakatlansa bu yog'i kamayadi shu hozir bunaqaqib harakatlanyaptida bunaqa harakatlanmaydiku hech narsa qaysi raketani shunaqa qilib uchirganini ko'rgansizlar ko'rganizlaro o'zgarmaydi deymiz tamom ho'p ellik yetti ellik yetti yaxshi masala ko'pchilik mana to'ntarilib tushadigan masala javobini chiqaradida yo noto'g'ri chiqaradi shuni xullas hozir uni ham ko'rsatib ketaman nimaga noto'g'ri chiqarishini endi qarang mana grafik cha chizib olamiz bu ham tugabdi shekilli şey dam olishga ketaversanham buyogda yangisini olamiz demak p v to'g'rimi mana p v buyog'i kilo paskalda turibdi buyog'i metr kubda endi birinchi nuqtadan ikkinchi nuqtaga o'tdi deyaptida mana mana bunday o'tibdi mana bu birinchi nuqta bu ikkinchi nuqta mana bu yerda p bir bosim bu yerda v bir hajm bu yerda p ikki bosim bu yerda v ikki hajm ya'ni bosim ham ortyapti hajm ham ortyapti to'g'rimi mana birinchi holatdagi bosim p bir yigirma to'rt kilopaskal ekan p ikki qirq sakkiz kilopaskal ekan ana endi aytyapti v bir besh metr kub deyapti hamma narsani beryapti nimani so'rayapti 10 metr kub ekan shu issiqlik miqdorini so'rayotgan bo'lsin u issiqlik miqdorini so'rayapti mana shu o'zi kalla qo'yadigan narsa shu o'zi issiqlik miqdorini top mana shua ko'pchilik topsa ham xato topadi yo javobi xato buni deydi bo'ldi tamom o'tiraverasan keyin nimaga unaqa deydi hozir aytaman mana. mana qarang a degani mana a to'g'rimi a delta v bo'lishi kerak to'g'rimi agar bosim chiziqli o'zgarayotgan bo'lsa p o'rtachani olsak bo'ladi ya'ni p 1 p 2 taqsim ikki ko'paygan delta v delta v degan v 2 V1 da. tushunarli mana shunday hisoblasa bo'ladi bajarilgan ishni to'g'risi yoki bo'lmasa mana bu yuza ham mana PV diagrammada v o'qi bilan chegaralangan yuza ham bizga ishni beradi chunki mana mana shu narsani trapetsiyani yuzi ekanligini bilasizlar to'g'rimi p bir bilan p ikkini qo'shib ikkiga bo'lyapmiz va mana bu balandlikka ko'paytiryapmiz tshunnmi trapetsiya bunaqa to'ntarib olsak yani asos yuzlarni qo'shib ikkiga bo'lib balandlikka ko'paytiryapmiz shunaqa narsami bo'ldida yuza demak endi qaranglar mayli bu to'g'ri bu mana unga buni qo'shsam yigirma to'rtga qirq sakkiz qo'shsak nechi bo'ladi o'n ikki yigirmadi o'ttiz olti bo'lari ekan ikkiga bo'lsim o'ttiz olti ko'paygan v ikki minus fıbr. bir beshmi besh teng bir yuz Ten. sakson anovi kilo kilosini anavi qilmadim kilo bo'ladi shuning uchun ana <laughs> endi qarang mayli buni topgani zo'r gap yo'q lekin mana vu qilgani xato bo'ladida q teng deydi o'rganib <laughs> <laughs> qolganda ongli mavjuda qu 5 besh taqsim ikkia bo'ladi deydi mana shu narsani ko'pchilik o'rganib qolgan qachon shunaqa bo'ladi og'ayni esla quv 5 besh taqsim ikkia noto'g'ri formula emas faqat izobarik holat uchun shunaqa bo'ladi va mana u chiqargan 180 ni yuz saksonini ko'paytiradi-da, mana shunaqa bo'ladi deydi. shunaqa bo'lmaydi og'ayni. demak mana bu izobarik jarayon uchun o'rinli bu yerda izobarik bo'lmayapti og'ayni. bu yerda izzo hech narsa bo'lmayapti demak qu degani delta u plyus a bo'ladi a ni topdik delta uni topish kerak delta u degani delta u endi de bir de. atomni deb yozib qo'yibdi bir atomli 3 taqsim ikki nu r delta t bo'ladi to'g'rimi delta t ni o'rniga t 2 minus t 1 yozsam bo'ladimi t 2 minus t 1 endi endi mana bu t ikki nimaga teng t 1 nimaga teng topib olib kelib qo'yishim kerak birinchi holat uchun tenglama yozaman p 1 v 1 teng new r t 1 ikkinchi holat uchun ham tenglama yozaman p 2 v 2 teng new r t 2 bundan t birni bundan t 2 ni topib mana shu yerga olib kelib qo'yamiz uch taqsim 2 new r ko'paygan qavs ichida t 2 imiz mana New r bu yoqqa bo'linib tushadi xolos p ikki v ikki taqsim neu yer bo'ladi bunda ham nu yer bo'ladi shuning uchun mahrajni bir xil qilib neu er minus p bir v bir tushundingmi mana t birni o'rniga mana shu yerdan t birni olib borib qo'ydim neu erlar damini oldi demak ana san tushingda ko'rasan endi deydiku mana bu yer p delta v chiqardida qachon izobarik holatda chunki bosimlar bir xil bo'lardi shuning uchun p ni chiqarib yuborardik p delta v bo'lardi

mabuni bungabir yuz yigirmami bir yuz yigirma mana uch yuz oltmish bo'ladimi uch yuz oltmishni ikkiga bo'lsam bir yuz sakson bir yuz saksonni uchga ko'paysam besh yuz qirq besh yuz qirq kilo jo chunki man kilolarni o'tkazmayapman mana qaranglar e'tibor bergan bo'lsangizlar kilolar kiloligicha qolib ketyapti oxirida ana bu deb demak mana u besh yuz qirq chiqdi plyus mana u bir yuz sakson chiquvdi bo'ldi javob 720 yuz kilo jou issiqlik ajralib chiqadi yoki berilgan issiqlik berilgan bu yerda chunki hajmi ortyapti bosma ham ortyapti ho'p man endi bir mana shunday chetga chiqaman mana doskani ko'rdinglar endi o'chiraman mana 60 oltmishni ham chizmasin, chizib qo'ydim bahonada mayli demak 58. nima bo'lyapti bu yerda oydagi tajribada birinchi jism tik yuqoriga yigirma tezlik bilan otildi ikkinchisi ikki sekund o'tgach ikkinchi jism birinchisining ketidan yana shunday tezlik bilan otildi birinchi jism qancha vaqt parvoz qilgach ikkinchi jism bilan to'qnashadi mayli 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 maylimyi demak qaraymiz bir xil tezlik bilan otilyapti bittasi mana v nol tezlik bilan otildi ketdi ikki sekunddan keyin keyingisi ham xuddi shunaqa nol ikkalasi ham bir xil yigirm metr tasim sekund tezlik bilan bu keldi bu tushib qaytib kelyapti mana va to'qnashadi ya'ni endi to'qnashadi farqi yo'q demak qarang mana shu yerda qanday tezlikka erishgan bo'lsa otilgan narsa qaytib tushayotganda ham xuddi shu yerda shu tezlikka ega bo'ladi to'g'rimi bu ham demak shu yerga kelganda mana shuni tezligga teng bo'ladi bu faqat pastga e harakatlanayotgan bo'ladi v tezlik bilan bu tepaga e harakatlanayotgan bo'ladi v bu, tezlik bilan shunaqami <laughs> ha, ha endi qaranglar minus v teng v 0 minus j t bo'ladi Nima minus v yozdim chunki men otganda tepaga otavdim u уjе qaytib tushyapti shuning uchun minus v yozdim o'sha yerdagi tezligi bu yerdachi v teng v 0 minus j t bo'ladi bo'ldi minusni nima qilaman Berib yuboraman deydi bundan hosil bo'ladi v teng minus v nol plus jt degan narsa ya'ni modul jihatdan ikkalasi teng bo'lgani uchun tenglab tenglabyuboraman bo'ldi tushunarlimi tezliklar teng bo'ladi shu yerda tezliklar teng bo'lishini tushundingizmi bo'ldi ana tezliklarni modulini tenglayman chunki bu minus v bo'lib turuvdi vlarni tenglashim kerak ana minus v nol plus j teng bo'ladi v nol minus jtga Ten keette, te ten mu, keelişim, <coughs> Yende, buziyem, bu yoqqa o'tdi ikki j t teng ikki v 0 mana u ketdi t teng v0 taqsim j bo'lib qoldimi yoqu bunaqa kelishi mumkinmi o'zi ja keldi u. endi nima bo'lsa ham bo'ldida Men nima qilay bu ko'tarilish vaqtiga teng bo'lib qoldimi hozir V0 taqsim j bo'lib ha voy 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 shu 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 man xato qilib hozir bu yerda bitta xato qilgan joyim mana bu yerda bo'ldi t minus ikki qo'yishim kerak edi bu yerga chunki mana bu t vaqt harakatlandi bu undan ikki sekund kam harakatlandi bu t vaqt harakatlangan bo'lsa bu t minus ikki sekund harakatlangan bo'ladi o'sha joyni inobatga olmabman ming bor uzr endi aytyapti ikkinchi jism bilan to'qnashish birinchi jism qancha vaqt parvoz qilgach ya'ni tni o'zini topaman ya'ni birinchi jismni vaqtini toping deyapti bo'ldi muammo yo'q endi tenglasam bo'ladi minus v nol plyus j teng bo'ladi v nol minus j t minus j ni minus ikkiga ko'paytsam plyus ikki j bo'ladi <coughs> ikki jt bu yoqqa o'tsam ikki v nol a shunaqami i plus j ham bor 2 j ekan ham 2 j ekan hammasi ikkilari qisqarib ketdi ana t teng v 0 plus j taqsim j v 0 plus j taqsim j kelib qoldi demak v 0 20 plus j e oyda bo'lyapti bu og'ayni oyda erkin tushsangiz an besh taqsim uch 5 taqsim uch taqsim 5 taqsim uch bunga uchtadan mahraj bersam nima bo'ladi 65 bo'ladi 65 besh taqsim uch bo'ladi Bunda ham 5 taqsim uch shu bilan uchlar qisqarib ketadi ni 5 ga bo'lsam 13 uch Voy vo. <laughs> shuncha balo bormi? mayli shunaqa ekan tushunarlimi <laughs> tezliklarni bu yerda modul jihatdan teng deb olish mumkin ikkalasi ham bir xil tezlikda otilgani uchun agar ikkalasi ham bir xil tezlikda otilmasa unaqa narsa bo'lmaydi <coughs> og'ayinlar ellik to'qqiz ellik to'qqiz nima deyapti tezligi 2 metr tasim sekund bo'lgan vagon massasi 10 tonna bo'lgan tinch turgan vagon bilan to'qnashgandan so'ng bu bir teng ikki metr taqsim sekund bo'lgan vagon m bir teng o'n tonna bo'lgan tinch turgan vagon bilan to'qnashgandan so'ng yo'g'e ha bu m uh -huh. ikki ekan ikkala vagon birgalikda deyapti u uh, umumiy tezligida 1.3 uh, metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanib ketdi deyapti birinchi vagonning massasi qancha bo'lgan M1 qancha bo'lgan mana bu yerda bitta vagon turuvdi mana vagon m 1 massali vagon V1 tezlik bilan harakatlanib kelib mana bu yerda ikkinchi vagon turuvdi tinch turuvdi de. demak keyin to'qnashdi to'qnashgandan keyin ikkalasi birgalikda deyapti u tezlik bilan ya'ni m bir plyus m ikki massali jismlar <laughs> nolasik to'qnashuv uchun impulsni saqlanish qonunini yozamiz dastlabki holatdagi impuls m bir v bir teng keyingi holatdagi impuls m bir plyus m ikki ko'paygan u uh. biz shu yerdan m birni topsak bo'ldi m bir

tonna chiqarish kerakmi yo o'n uch tonna deb qo'ysam bo'larkan anani demak o'n uchni nol yettiga bo'laman o'n uch bo'lingan nol butun yetti o'n sakkiz yarim undan keyin yetti turibdi shuning uchun o'n sakkizu olti deb olsak bo'ladi m bir teng o'n sakkizu olti yani tonna mana tonnaga o'tkazib yozib qo'ydim endi oltmishinchi qiziq masala ko'pchilikni miyasini chalkatitadigan achitadigan masala endi yani v bir ya'ni birinchi aravaning yerga nisbatan tezligi besh deb qo'yibdi mayli buni yerga nisbatan tezligi bo'ldi v bir deb qo'yaman besh metr taqsim sekund endi ikkinchi arava deydi birinchi yo'g'e ikkinchi arava birinchisiga nisbatan deyapti ikki tezlik bilan harakatlandieti ana qarang buni ikkalasini nisbiy tezligini topish uchun nima qilishim kerak tezliklarni qo'shamanmi qarama qarshi yo'nalgan bo'lsa nisbiy tezligi ya'ni u yoqdan bitta odam yugurib kelyapti man ham yugurib boryapman u menga nisbatan tez yaqinlashib keladi men ham unga nisbatan tez yaqinlashib boraman to'g'rimi yoki mashinada o'tiribsiz oldingizdan bitta moshina o'tib ketadi to'g'rimi ya'ni sizga nisbatan tez harakatlanadi yoki siz ham yani, unga nisbatan tez harakatlanasiz u ham sizni tez o'tib ketganingizni ko'radi siz ham uni tez o'tib ketganini ko'rasiz to'g'rimi ana shunga o'xshab demak bir biriga bir, qarab harakatlanayotganda nisbiy tezlik qo'shiladi endi menga berib qo'yibdi v 1 v 2 o'sha endi uni v ikki deb belgilagan lekin endi 2 ikkiga nib birinchiga nisbatan tezligi Men buni 2 deb olaman man sun v 1 v 2 2 bo'lishi kerak. kerakhu mana v2 2 ga teng emas masalan shartida v 2 deb bergan u v 2 emas bu boshqa v 2 bu mani v 2 ikkim bu hopmi demak ikkinchi aravaning yerga nisbatan tezligi kelib chiqadi shu yerda mana. v 2 teng mana bu 5 u yoqqa o'tsa -3 metr tasim sekund bo'ladi bu minus nima degani tezlik u yoqqa yo'nalgan lekin bu yerga nisbatan bu yoqqa ketyapti degani yerga nisbatan bu yoqqa ketyapti o'zi shu yoqqa ketyapti lekin mana bu tezroq harakatlanib ketayotgani uchun shu yoqqa ketaman deb o'ylayapti lekin orqaga ketyaptida masalan poyezdni ustiga chiqasiz ha poyezd masalan 50 metr ta'sim sekund tezlik bilan ketyapti siz 3 metr tasim sekund tezlik bilan yugurasiz poyezdni ustida lekin siz u yoqqa ketmayapsiz yerga nisbatan обязательно u yoqqa ketyapsiz chunki poyezd sizni qirq yetti tezlik bilan olib ketadi u yoqqa chunki ellik bilan ketyapti siz uch bilan orqaga harakatlanyapsiz yerga nisbatan qirq yetti bilan orqaga ketyapsiz tushunarli ya'ni orqaga degani bu uch tezlik bilan yerga nisbatan endi aytib qo'yibdi uchni ikkiga nisbatan tezligi de deb qo'yibdi endi bu ham tezliklarni qarama qarshimiz qo'shiladi v 2 v 3 teng bizga 3 metr taqsim sekund deb bergan 3 metr taqsim sekund thuna endi v 2 deganimiz mana -3 chiqdi v 3 deganimiz bilmayman teng 3 metr taqsim sekund Xo'p, v 3 deganim 6 metr taqsim sekund bo'lar ekan demak o'sha şey yo'nalishda v 3 6 tezlik bilan ketyapti ekan qayerga nisbatan yerga nisbatan yerga nisbatan endi bu bunga nisbatan bir tezlik bilan harakatlanyapti ya'ni yana qarama qarshimi tezliklar v uch plyus v to'rt teng bir deb qo'yibdi v uch deganim nimaga teng v uch deganim otng qour nima bo'ladi v uch mana olti chiquvdi olti plyus to'rt teng bir v to'rt v to'rt ana v to'rtimiz nima chiqdi minus besh metr tasim de sekund demak odam orqaga qarab ketyapti ekan shu yoqqa qarab yuryapti lekin yerga nisbatan orqaga qarab. yerda turgan odam uni bu yoqqa qarab ketayotganini ko'ryapti o'zi u yoqqa yursa ham anavi maykl jeksonda shunaqa qiladiku unaqa qilsam o'zi orqaga yo unaqa emas lekin endi bu hazil hazil unaqa emas o'zi rostakam shu yoqqa yuryapti lekin aravacha tez harakatlanayotgani uchun orqaga surilib ketyapti yerga nisbatan ho'p endi to'rtinchini birinchiga nisbatan tezligini toping bu akla, bu buyoqqa yani bu yoqqa nisbiy tezlik nima qiladi qo'shish kerak v bir plyus v to'rt teng v birim besh mana v to'rtim minus besh ya'ni birinchi aravachaga nisbatan tinch turibdi birinchi aravacha qanday tezlik bilan harakatlanayotgan bo'lsa bu ham xuddi shu tezlik bilan yerga nisbatan bir xil harakat qilib ketyapti shuning uchun birinchi aravachaga nisbatan tinch turibdi <laughs> endi buni fantaziyangiz kuchli bo'lsa tushunasiz keyin yana bitta narsa vaqt ko'p ketdi mana video daxshat shunchalik demak man tushuntirishim uchun ko'p vaqt ketyapti bu yerda o'sha narsani inobatga oling salomat bo'ling keyingi video darsda ko'rishamiz nasib qilsa